Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Taniqli transfer market nashri futbolchilarning yangilangan narxini ma'lum qilganidan xabaringiz bor. Sports.uz sayti Superligada narxi eng ko'p ko'tarilgan futbolchilar ro'yxatini taqdim etdi. Unga ko'ra, birinchi pog'onada Navbahor vakili Oston O'ronov qayd etilgan. Uning joriy narxi 800 ming evroni tashkil etgan. Bu avvalgi narxidan 300 ming evro ko'p degani. Ikkinchi o'rinda Surxon to'purari Silvanus Nemele joy olgan. Uning narxi 200 ming evroga qimmatlashgan bo'lib, 600 ming evroga baholangan. Kuchli uchlikda agentga futbolchisi Xurshid G'iyosov yakun yasagan. Transfer narxi 150 ming evroga oshgan yarim himoyachini Portal 900 ming evro baholamoqda. Quyida to'liq jadval bilan tanishish imkoniyatiga egasiz. La Liga jamoasi o'zbek futbolchisini sotib olish arafasida turibdi. U ayni vaqtda Ispaniya klubida ijara asosida to'p tepmoqda. Sports.uz saytiga ma'lum bo'lishicha, Kenjaboyev tez orada Rayo Vallecanoning to'liq a'zosiga aylanishi mumkin. Bu haqda futbolchining agenti Doniyor Yusupov ma'lumot berdi. Hozirda Ispaniya jamoasi Islomni o'z safiga qo'shib olish niyatida. Transfer masalasi yakuniy bosqichda. Kenjaboyev Rayoga o'tganidan so'ng mavsumni yuqori notada yakunlashni reja qilmoqda. Keyin esa jamoaning asosiy tarkibiga qo'shilish ustida ishlaymiz, deydi futbolchining agenti. Ma'lumot o'rnida Islom Kenjaboyev O'zbekiston U20 terma jamoasi a'zosi va Nasab klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Yarim himoyachi yozda Ispaniyaga yo'l olib, Rayo Vallecano ko'rigidan muvaffaqiyatli o'tgandi. Ayni paytda hamyurtimiz Rayoning o'rinbosarlar jamoasida o'ynamoqda. U yangi jamoasi safida allaqachon gol ham urdi. Sentyabrda 19 yoshni qarshilagan futbolchining Nasab bilan 2025-yil oxirigacha imzolagan shartnomasi bor. Agar tomonlar kelisha olsa, Madrid klubi qishda Kenjaboyevni transfer qiladi. Endi bir savol, qaysi klubimiz eng ko'p legioner chiqaradi? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.